Assalomu alaykum, amaki. Va alaykum assalom, qizim. Uyda kattalar bormi? Ha, dadam borlar. Chaqiring dadangizni. Bankdan amakim keldilar. Boring. Ha. Dadajon, sizni bitta amaki so'rashyapti. Kim aka? Bankdan kelishibdi, dada. Bankdan? Nima deydi? Uyda kattalar bormi deyishyapti. Kattalar. Dadam rahmatlidan keyin xonadonda kattasiga ham aylanibman. Dadam nima deyishardi? Qizim, bor, chiqib yo'q devorga. Ha. Wachacha, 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 waya, waya, wachacha.